Vatan tizzasiga ko'milgan bobom. Ikkinchi jahon urushida 7 yil qon kechib qaytgan bobom Begali Misr yakka o'g'li hamda uning urushdan qaytmagan 500 million do'stlariga bag'ishlanadi. Askar oqsab jangga kirar yarim asr naridan. Go'yo Temur tutib xanjar chiqib kelar qabrdan. Yolg'iz askar mening bobom, fashistlarga urar do'q. Yelkasin o'q teshib o'tgan, tizzasida turar o'q. Yolg'iz askar, yolg'iz bo'ri, tizzasidan sizar qon. O'z yurtini ko'rmay turib, yot ellarda bermas jon. Uyga qaytar mening bobom, yig'lar ko'zi qup-quruq. Yelkasin o'q teshib o'tgan, tizzasida turar o'q. Endi bobom sog' oyoqla zaminni bosolmaydi. O'ng qo'lining tepki bukkan barmog'ini yozolmaydi. U biladi do'sti qancha yoki aniq bilmaydi. U biladi 500 million do'sti qaytib kelmaydi. Yozilmagan barmog'iday yozolmaydi ko'nglini, yashaganda 500 million do'stlarining umrini. Goho uzun tun kechalar tolganida xayolga, bobomizni bizlar asta ko'mar edik savolga. Aytar edi kishiga yarashmaydi ezmalik, tizzamdagi o'q urushdan menga qolgan esdalik. 100 yil yashab na oltinga, na kumushga boqqandi, urush uning tizzasiga qonli nishon taqqandi. Bir kun uni yig'lab tutib aza ko'mdik biz, qabrga emas uni vatan tizzasiga ko'mdik biz. Boboginam endi hech kim sen kabi qon to'kmaydi, endi 1000 ta Gitler kelsin, vatanim tiz cho'kmaydi.